cemaat bilen o şeyin itmetten çıkıp yersem, ama onu oluyor kadar. Namazdan ki. Bir kavalı verdim. Kabileğimde sonra. Sonra kabileğimde verdim. Bitti, başka bitti, ben hacı mesele var. Aslida jamoat uni qotgani uni sunnatini ko'rsatmaydi. Munkar etish, noto'g'ri bid'at ish qilishyapti. Ana shu bid'at ish qilishayotganda o'sha paytda unga qarshi chiqishlik uslubini ham payg'ambardan o'rganiladi. Siz qiladigan hatto harakatingiz bilan ana shu munkar yo to'xtaydi, yo kamayadigan bo'lsa o'sha hatto harakat qilar. Agar siz qiladigan hatto harakatingiz bilan shu munkar rivojlanib kattalashib ketadigan bo'lsa o'sha xat harakat qilmaysiz. Masalan, payg'ambar alayhisolatu vasallam Makka dalilarida Ka'baga qarab namoz o'qidilar. Har kun chiqardilar, Ka'baga qarab namoz o'qirdilar. Ka'bada 360 ta but bor edi. 360 ta but bor edi. Bu butlarni biron ta'sirini yiqitmadilar. Yiqitmadilar. Yiqitsa nima bo'lardi? Munkar kattalashardi. Payt keldi. Payt keldi. Payg'ambar alayhisolatu vasallam birma-bir xastalar bilan yiqib chiqdilar. Kecha agar yiqitganlarda bu kishiga qarshi qilich ko'taradigan odamlar hozir birma-bir yiqitayotdilar-da, ular ko'tarib olib chiqib o'ziga yoqishyapti haligan. Munkarni yo'qotganlarni qarang. Payg'ambar alayhisolatu vasallamning uslublari, hikmatli uslublaridan ibrat olinadi. Payti bo'ladi. Agar sizda qavmda o'rningiz bo'lsa, obro'li, e'tiborli odam bo'lsangiz. Masalan, tasavvur qiling, Muhammad sollallohu alayhi vasallam sizni o'rningizda, kichkina masjidda. Qavmda ibratli, obro'li odam. Shuni bid'atligini bilsa. Muhammad sollallohu alayhi vasallam o'rnidan tursa-da, bu narsa bid'at, birodarlar. Hadis kitoblarida yo'q bu narsa. Desa qon oladimi olmaydimi? Oladi. Oladi. Shu gapni sizga aytirsiz, oladimi olmaydimi? Olmaydi. Olmaydi. Ayashing. Sizga ustunga bayroq ishlatishga ham borishadi. Demak, odam o'zini jamoatdagi o'rnini bilish kerak. Avvalo. Mana shu xatti harakatni qilsam, shu munkar kichkinalashadimi, kattalashadimi o'zini yaxshi tanish kerak. O'zini xalqoldagi maqomini bilish kerak. Payg'ambar alayhisolatu vasallam Makkada bo'lgani adarganlarida butun qavm u kishini qabul qilmagan edi. Ammo keyingi adarganlarida butun qavm u kishini boshliq deb bilardi. Farqi bor, tushunarlimi? Shuning uchun ba'zida sunnatlarni qilmaslik jamoatni saqlashligi uchun, yoki munkar kattalashib ketmasligi uchun, yoki kuchi yetmasa, bo'yinaqangi o'rni bo'lmasa, ba'zi bir bid'atlarga sukut saqlashlik joiz. Yine çıkıp gitmesinler. Hazreti oturup. İmam bile Subhanahu Allah'ta 30 metre düşürür. Caiz. Hazreti mesela bu lendi. Lekin şunu, şunu sünnettir. Eş kat kılıçdaki. Ekin yapmayın tekrar olan çıkışıydı. Ben şu meselelerini var. Şu meselelerini var. O, ben hacı mesele. Hazreti bir anaki başka çıkıp çıkıp kat yaptı. Fakat ben başka meseleden girdim ki, eğer kavimde uşa kletirgen anlayacağı, sünnet hasene bulup, yakşılığı bulup. Yakşılığı, ha. Çünkü açık bidatli, tokuma bu videoyu bulsa, karşılık kursatılamıyor. Mecid öyle bir tane farkımız bu. Siz o narsanı sünnet hasenede bilmiyorsunuz, o bidat narsada bilirsiniz. Etkadizde bidat, lakin siz kadırmazsınız siz bunu ket kılıçdik ki hazır. O yüzden kudretiz dairesinde amel kılırsınız. Savabdan bu midir değil mi canım? Kılıçkeri. O yüzden kudretiz dairesinde amel kılırsınız. Ammo ulamolar, olimlar bu narsaga sukut saqlashligi uncha ham yaxshi bo'lmaydi. Chunki olimlar sukut saqlagandan keyin palonchi ham o'qirdi, indamasdi degan narsa bo'ladi. Sizni sukut saqlashligingiz bilan sizga hech kim hujjat keltirmaydi. Olimning o'rni bilan omining o'rtasidagi farq shunda bo'ladi, maqomida, qavmi orasida. Masalan, olimdan turib, o'rnidan turib, bunaqa emas, bunaqa qilinglar desam, u fitna bo'lib ketadi. Bu kattalashib ketadi. Bitta narsa qarindoshim, o'rningizni. Hozir ikkita agar ro'shandi. Men mash-mash masala bo'yicha gapirgan. Hozir yetar aniqlashtiraymi? Eng yuqori suvni patentga olamiz. Ya'ni, aytganidan so'ragan. Bitta narsa, bitta narsa. Yani yukarı sıradan ipak edildi. Yani kovumda yapar oluyor yamadın. Yukarı kovumda misal kısa şunu.
Oqtirishlar yo'g'ri. Ammo o'rtadagilarchi? Misol, bitta odam chiqib ketishligi bilan hech narsa bo'lmasa, misol bitta odam, "Men ishlamayman, qo'ylaymanki. Men menga hech kim ishonadi deya olmaydi. Na chollari yo, na yoshlari yo, misol, men o'shani testdan o'zimda. Men shu bir atni anu nima edi? Qaysidir joyda bavona degan joyda men qo'y qo'ymoqchi edim deydi-ku. O'sha hadisga asoslanib, bildinglar hammanglar qaysi hadis degan. O'sha hadisga asos, men bular bilan bir atida sherik bo'lmayman deb chiqib ketsam, hech narsa o'zgarmadi, bo'ladimi chiqib ketdi? Yo'q, bo'ladi. Yo'q, o'tirish kerak o'sha yerda. Yaxshi bo'ladi. Nima bo'ldi? Nima bo'ldi? Jamoa bilan bo'lishni tinglamasa, yaxshi bo'ladi. Ha, endi siz chiqib ketasiz. Yana bitta savol. Demak, holatga qarab agan taqsir. Siz berayotgan savolingizga javob berib olasizmi? Bilmaman. Qobilaga, qobilagandan so'radim. Qobilaga qo'l ko'tarib duo qilish bor, lekin yuzga turish bizdan. Keyin anaqaga bordi, akmalagan iftorga bordi, bularni rizq qildi. Hamma jamoa qo'l ko'tarib duo qilibdi. Abbos aka, Usmon aka, qobilaga yo'q edi, siz ham yo'q edingiz. Qo'chqor aka, xullas o'zlari qasi anaqa qo'lini tushirib, ana o'tirdi, g'alati ko'rinmoqdi. Qo'l ko'tarib duo qilishdan yo tortishmagandanmi? Umuman mashinada o'tirishdi, hamma jamoa qo'l ko'tarib turibdi duo. Ko'tarish kerak edi bu brigada mana qilib o'tirdi. Duoda umumiy qilinadigan duolarda qo'l ko'tarishlik bor. Mana hamda qo'lda gaplashayotganmiz. Taqsir duolarni holati nima bo'ladi? Duo bor, payg'ambarimiz qo'l ko'targanlar o'sha joyda qo'l ko'tariladi. Duo bor, payg'ambarimiz barmoqlarini ko'targanlar. Qo'l emas. O'sha joyda barmoq ko'tariladi. Duo bor, payg'ambarimiz duo qilganlar-yu, qo'llarni ko'targanliklar zikr qilinmagan. Ko'tarmaganliklari ham, ko'targanliklari ham zikr qilinmagan. Bu o'rinda qo'l ko'tarilmaydi. Chunki bu rivoyatlarni rivoyat qilgan sahobalar agar qo'llarini ko'targan bo'lganlarida albatta rivoyat qilishar edi. G'oliban demak bu o'rinda qo'l ko'tarmaganlar. Duo bor, mutlaq duo. Payg'ambarimizda na qilganliklari na uni aytganliklari kelgan. Hech narsa kelmagan, ya'ni kishi ixtiyoriy xohlagan payt qiladigan duosi. U paytda qo'l ko'tariladi. Boyagi mutlaq hadisga binoan. Agar banda ikki qo'lini ko'tarib, ya Robbi desa, Alloh uni ikki qo'lini quruq qaytarishlikdan uyaladi. Uchinchi mutlaq Payg'ambarimizda u haqida biror bir narsa vorid bo'lmagan o'rinlarda musulmon kishi duo qilsa, qo'lini ko'tarib qoladi. Hali ko'tarmasin. Barmoq ko'tarish jumadagi duoda payg'ambar alayhis solom barmoqlarini ko'tarib duo qilardilar. Bunday qilib. Qo'llarini ko'tarmasdilar. Jumada qo'l ko'targanda Muoviya sahobalar la'natlashdi. Alloh bu ikkita qo'lni quritsin dedi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam faqat barmoqlarini ko'tarishdan uyoq o'tmasdilar. Shunda yomg'irda bunaqa so'raladi. Mamla qilgan joylarda bunaqa so'raladi. Bizda duoni odobi de endi bu hozir. Odobi. Ha, o'tachini endi. Hozir eshitdilar-ku, har odam kelganda mana bizda mana olib turib ketamiz qilishlik. Yoki kelganda o'tirganda qilishlik, yoki har namozdan keyin qilishlik, ya'ni vaqtini tayin qilib qo'yishlik duoni. Bu bo'lmasa ibodat tavqifi deyiladi, ya'ni tavqifi deyilgani payg'ambar alayhisolatu vasallam ta'lim bergandagi bo'ladi. Undan uyoqqa o'tilmaydi ibodat. Duo bu ibodat. Uni ma'lum bir vaqtga, ma'lum bir ko'rinishda qilib qo'yishlik uchun hujjat kerak payg'ambardan. Doim mashhurunda duo qilinadi. Mana shaklda duo qilinadi deyishlik uchun hujjat kerak bo'ladi. Kimda kim mana shu narsani joriy qilsa dinga bid'atchi bo'ladi. Yengillik kirtgan bo'ladi. Chunki Sahih Muslimda rivoyat bo'lgan hadisda Oyisha onamizda "Man ahdasa fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa rabb." Kim bizni bu ishimizda yangilikni paydo qilsa, undan bo'lmagan yangilikni u rabdir dedilar. Boshqa bir rivoyatda "Man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa rabb." Kim bir ishni qilsa-yu biz unga buyurmagan bo'lsak, o'radir dedilar. Mana shu bid'atlarni qaytarishlikka asos bo'ladigan hujjat
payg'ambar buyurmagan bo'lsalar, o'shnaqangi shaklda ta'lim bergan bu masala, o'shnaqangi shaklda joriy qilib olishlik, hamkorlar, bid'at bo'ladi. O'sha kuni bularni o'rta o'tirishdi degan, bunoqa fikringiz qanaqa? Etta yaxshi soliq duo bo'yotgan bo'lsa, qo'l ko'tarishlikka men qarshi emasman. Yaxshi bo'ladi qo'l ko'tarishlik. Duo lekin so'rashmi? Lekin Allohdan so'rashlik. Bu narsa dinda joriy qilingan ish emas. Shuni bilib qo'yinglar degan ma'noda ta'lim uchun. Agar bular o'sha ishni qilmasa, bular o'tdi shunaqangi o'rni bo'lgan bo'lsa, odamlar bulardan qarab yangi bir narsani o'rganadigan, dinidan bir ilm o'rganadigan bo'lsa, o'rni mumkin. Ama boyu ne kendi yaman karış böyle demişse kol kurtarış gerek. Ne çıkmaz bir ucun. Doğru. Bırakın fikirli kelimeyle. Yani bu meseleyenlerde arka oluyorlar. Bu çıkma çıkmaz bir ucunlar. Bu aslında şu mağlup, mağlup, amelli ucun kılınlar. Doğal bu arada mı? Mutlak vakitte kol kurtarıp dua kılıçdaki bana o zaman. Dua Allah'tan soruş. Allah'tan her kendi ahiretini soruş. Her kendi ağırlığı süreçti mümkün. Lakin onun hali ibadetki tavsiyesi değil yaptı. Hakikaten tayin kovalıp, şakil kovalıp, bu süt bu amel amelmez değilse mümkünmez. Bu süre bu amel amel böyle olur. Dua kılmazsa da kim kişiydi mümkün. Lakin dua kılmayın hayırlı yok. O sizde sen yapın bu levet ol. Çok kötü olur. Böyle çıkıyor. Bir iki de öyle geliyor. Bu levetteki mesela. Lakin farkı bitti de, bitti. Farkı bize bo'yiga narsani, masalan, bidat deb bilsak, bular sunnat hasana deb bilib o'tiradi. Tushundingizmi?